Ko'rinmas ranginlik. Ko'zlar noyob ne'mat. Yaratganning bemisol tuhfasi. Negaki hayotning bor go'zalligidan ularning beminnat ko'magi ila bahramand bo'lamiz. Olamdagi har bir unsur o'z shakli va shamoili, rang va tusiga ega. Ya'ni duch kelajagimiz barcha narsalar bir xil tusda emas. Aynan shuning uchun ham insonda hayotga, yashashga bo'lgan ishtiyoq va qiziqish ortib boraveradi. Mitti chechaklarning rang-orangligi, yoshlik ramzi hisoblanmish rangli yaproqchalarning mayin shitirlashi, tinchlik tusidagi kabutarlarning erkin parvozi, ezgulik rangidagi musaffo va tiniq osmon. Bularning barchasini sinchiklab kuzatar ekansiz, hayotning naqadar go'zal ekanligiga yana bir bor amin bo'lasiz. Umrning mazmuni ham ana shu go'zallikni qalban his etish aslida. Insonning ruhiyati ana shunday rang-oranglikdan bahra olishi, hayot mazmunini anglashi uchun faqat tashqi olamdagi go'zalliklar yetarlimikan? Aslo. Qalbimiz ichki tarovatni his etishni, ruhiy tetiklik va sakinat istaydi. Qalb ko'zining necha turdagi ranglarni ajrata olishini esa shubhasiz kitoblar belgilaydi. Qanday qilib deysizmi? Shukrki, ko'zlarimiz mohir yaratuvchi tomonidan tabiiy ravishda borliqni boricha aks ettirish imkoniyati ila yaratilgan. Ammo ichki olamimiz, qalbimiz bu masalada ko'makka muhtoj. Mutolaa qilganimiz har bir sahifa kitob esa bu yo'lda eng yaxshi ko'makdoshdir. Kitoblar vositasida kichik bir haqiqatni da anglasak, qalb ko'zimiz farqlay oladigan ranglar soni yana bittaga ortadi. Dunyodagi ranglardan farqli o'laroq qalb ko'zi bilan ajratish mumkin bo'lgan ranglar soni cheksizdir. Qorong'ulik, zulmatga cho'lg'angan dilga avval bir kichik nur shu'la taraladi. So'ngra u tobora kuchayib jannat monand go'shada turganligingizni anglay olsangiz, chor atrofingiz beqiyos go'zallikka burkanganligini ko'rsatadi. Bunday buyuk ishga esa faqatgina kitoblar qodir. E'tiborlisi, ular bizga hayot faqatgina yorqin ranglardan emas, tund va to'q ranglardan ham iborat ekanligini anglatish bilan bir qatorda ularni birgalikda qo'llab, o'z ranglaringizni yaratishni ham o'rgatadi. Xoh to'q ranglardan ko'proq foydalaning, xoh yorqinlaridan, tanlov o'zingizda.